zamonlarda qo'qonliklar orqa joylashib olishdi. Tragancheran Ismoilov xo'sh markazdan kirib borilmoqda va zarba gol! Qanday ijro! Mukammal zarba Diyor Xolmatov jamoasini hisobda oldinga olib chiqmoqda. Qoyal. Hisob 1-0. Mavsumda birinchi bor raqib darvozasiga to'p kiritdi. Ijro anchagina chiroyli. Kombinatsiya Cheran Ismoilov va Xolmatov. Xolmatovlar sulolasining vakili ekanligini bilasiz. Saqlab qolindi. Ixtiyor oldinroq uzatdi. Salomat Tuboyev, Ofur Bekov qanotga to'p uzatib berildi. Hujum davom etadi. Shahzodbek yuqorida oshirdi, Metallurg gol urdi, 0-1. 98-chi raqamda Damir Temirov. Qanotdan yetkazib berilgan to'pni darvozaga joyladi. Shahzodbek Ofur Bekov to'pni markazga uzatdi. Metallurg gol urdi. Lokomotiv uyda birinchi to'pni o'tkazib yubordi. Endi Temirov yopishga kech qoldi himoyachi. Ofurbekovdan uzatma mukammal edi. Mana shu joyida markaziy himoyadagilar bo'sh hudud qoldirishyapti. Mana. To'rop ham oldinga boshqa tomonga. Qaytib darvozabon. Nurmatov. U ham darvozabon hozir. Qarshi hujum Hasanov uzatma. Nurxonov zarba gol. Gollar sonunda 7-ga 7. Muxlislarni eshityapsiz ha? Markaziy himoyachi hozir olisdan zarba ko'ramizmi? Voh, qanday gol! Bor ekan-ku! Bor ekan-ku! Ivan Solovyov birinchidan ikkita zarba berganda chap oyoqda. Esingizda bo'lsa aytib o'tgandim o'shanda. Sizlamoqchi bo'ldi xotiri. Shuncha bizni kuttirganlariga yarashib gol bo'ldi. Lekin mana bu 9-likka olisdan har qancha ko'rsang arziydigan va juda katta salom Turxon tayanch yarim himoya nuqtasiga. Qarang, Solovyov to'pni egallayapti. Oldinga to'pni tashlab 3-4 qadam tashlamoqdaki hech kim qarshi chiqayotgani yo'q. Hozir yaxshi imkoniyat, to'ropda zarba, gol! Buruba g'uborlarni chiqarib yubordi. Gol shunaqa shirivir bo'ldiki, endi menimcha tariflash bu Lokomotiv jamoasini sabab qilmagandim do'stlar. Hozir ko'ramiz. To'ropib zo'r moslashdi. Yarim doiradan turib tepdi. 16 metrlik chiziq ustida ostonadan darvozaga 9-likka. Chiroyli gol. Labanov qariya nigohlar bilan mana qarang. Mukammal zarba chap oyoqda. Labanov tuzatib qo'ygan. Kameraga qolgan qarang. Labanov